Son yillarda O'zbekiston yoshlar mamlakati degan ibora tez-tez takrorlanadi. Buni faqat aholimiz tarkibida ularning salmog'i yuqori ekanligi bilan emas, balki yigit-qizlarga keng imkoniyatlar yaratilgani bilan izohlash mumkin. Masalan, xalqaro imtihon tizimlarida 70%dan yuqori ball olganlarga imtihon topshirish xarajatlarining qoplab berilishi ham shunday qulayliklardan biri. Bugun mazkur imkoniyat sabab jahonning rivojlangan davlatlardagi nufuzli oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan yoshlar soni karrasiga ortmoqda. Raqamlarga e'tibor qaratamiz. 2021-yil 2833 nafar, 2022-yil 7744 nafar va 2023-yil 12359 nafar O'zbekiston yoshlari ushbu imtiyozdan foydalangan. Shunga mos ravishda davlat tomonidan qoplangan imtihon xarajatlari miqdori ham bir necha barobar oshdi. Masalan, 2023-yildagi miqdor 2021-yildagiga nisbatan qariyb 4 barobar yuqori. Jami to'langan imtihon xarajatlari 40.6 milliard so'mni tashkil etdi. Muxbirimiz mazkur imkoniyat va undan foydalanayotgan yoshlar haqida lavha tayyorlagan. Bugun IELTS, TOEFL, SAT, CELTA yoki shu kabi bir qator xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan yoshlar uchun jahonning manaman degan oliy ta'lim muassasalari eshigi ochiq. Asosiysi, ularning bu intilishlari davlat tomonidan munosib taqdirlanmoqda. Birgina byudjetdan 40 milliard so'm mablag'ining aynan ularning sertifikatlari xarajatlari uchun sarflangani ham haqiqiy motivatsiya aslida. Iqtidorli va intiluvchan yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan mazkur qulaylik 10 minglab yoshlarimizning hayotda o'z o'rnini topishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. 2024-yilning 1-oyidanoq biz 2100ga yaqin yoshlarga qoplab berdik. Ya'ni bu nimadan darak beradi? Xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritish orqali xorijdagi top universitetlarga o'qishga kirish istagidagi yoshlar soni kundan kunga ortib bormoqda. Bugungi kunda yoshlarimiz uydan chiqmagan holatda may.gov.uz orqali ariza berishi va uydan chiqmagan holatda xazina mobil ilovasi yoki onlayn tarzda o'zining shaxsiy bank plastik kartasiga pulni tushirib olish imkoniyati yaratilgan. Ma'lumotlarni tahlil qilganimizda o'zbek yoshlari asosan 15ga yaqin xalqaro baholash tizimlarida o'z bilimlarini sinab ko'rayotganiga guvoh bo'ldik. Ular orasida IELTS, TOEFL va SAT kabi baholash tizimlaridan imtihon topshirganlar soni ancha yuqori. Xorijiy oliy ta'lim muassasalarida asosiy talab til bo'lganligi bois o'z-o'zidan xorijiy til sertifikatlari 90%ga yaqin qo'lga kiritilgan. Xalqaro munosabatlar sohasida bilimlarini yanada takomillashtirish niyatida bo'lgan Zufar Bektemirov ham ingliz tilidan IELTS imtihonidan kerakli ballni to'plab davlat tomonidan yaratilgan imkoniyatdan foydalandi. Bir yillik o'qish davomida IELTS'dan 6 olishga muvaffaq bo'lganman. Undan keyin esa hozirgi, ya'ni til sertifikatidan yuqori ball olganlarga puli to'liq qaytarib berilishi qarori chiqqanidan keyin yana bir o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim va magistrni chet elda o'qish niyati ham bor edi. Shu sabab bo'lib bir necha oylik o'qish davomida IELTS'dan 6'dan 7'ga ko'tarib oldim va undan keyin shu qarorga muvofiq 2100 ming so'm miqdorida pulini qaytarib oldim. Bugungi imtiyozlardan foydalanayotgan yana bir qahramonimiz. Mirfayoz Mahmudov esa IELTS imtihonida 7.5 ballni qayd etdi. Asosiy maqsadim shu magistrda chetda o'qib kelish bo'lgani uchun IELTS'dan 7.5 ni olishga muvaffaq bo'ldim. Va davlatimiz tomonidan shu kompensatsiyani berilishi ham yoshlarga juda katta imkoniyat beradi. Chunki bu sertifikat olish uchun moliyaviy tarafdan chiqanaqa muammo bo'lmaydi. Va yoshlar shu 7+, ya'ni C1 olishga intilib, yana ham qattiqroq o'qiydi deb o'ylayman. Davlat tomonidan nafaqat imtihon xarajatlari, balki o'quvchilarning til kurslaridagi o'qish jarayonlari ham e'tiborda. Masalan, ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlariga 6 oygacha muddatli o'quv kurslari uchun har oyda bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravarigacha miqdorda mablag' ajratib beriladi. 2023-yilda ushbu loyiha doirasida 8072 nafar yoshlarga 18.1 milliard so'm mablag' ajratilgan. Ushbu chora-tadbirlar esa kelgusida ham davom etadi. Mazkur xizmatni yana takomillashtirish maqsadida bugungi kunda boshqa sertifikatlar, ya'ni xalqaro sertifikat tan olingan sertifikatlarni kompensatsiya qilish ham ko'zda tutilgan. Undan tashqari yoshlarga qiyinchilik tug'diradigan tillar, deylik, Xitoy tili, Yapon tillariga o'xshash yana o'zga tillar bo'yicha o'sha imtihon topshirish minimal darajasini bir pog'onaga tushirish ham ko'zda tutilgan.